assalomu alaykum qadrdon muxlis e'tiboringiz markazida tezkor xabarlar kanali rossiyaning yadro arsenali qo'shma shtatlar uchun hozir va kelajakda jiddiy muammolar tug'diradi bu haqda Axsh mudofaa vaziri Lloyd Austin kongress vakillar palatasi mablag'lar qo'mitasidagi bayonotida aytdi oxirgi haftalarda ko'rganimizdek rossiya yevropa kelgusi tajovuzining oldini olish uchun nato doirasida yaqin va doimiy muvofiqlashtirishni talab qiluvchi dahshatli tahdid bo'lib qolmoqda rossiyaning yadroviy salohiyati ham hozirda katta muammolarni keltirib chiqarmoqda deydi ostin uning so'zlariga ko'ra rossiyaning ukrainadagi harakatlari transatlantik xavfsizlikka tahdiddir ostinning qo'shimcha qilishicha vashington tahdidni nafaqat rossiyada balki avvalroq aytib o'tilganidek xitoyda ham ko'rmoqda biz boshqa xavf xatarlardan ham xushyor turishimiz kerak biz shimoliy koreya uning yadro arsenali va ishlab chiqilayotgan raketa dasturlari shuningdek yadroviy ambitsiyalari hamda kuchlarimiz va ittifoqchilarimiz xavfsizligiga tahdid soluvchi guruhlarni qo'llab quvvatlashi bilan eron tomonidan doimiy tahdidga duch kelamiz degan pentagon rahbari